بسم الله الرحمن الرحيم وبه أستعين حامدا ومصليا على خير البرية عليه وعلى آله السلام والتحية وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برشامزجا معلوم كي العلماء ورثة الأنبياء علماء لر پیغمبرلرنين ميراث خوردرلر Payg'ambarlar o'zlaridan keyin mol dunyo, dinor dirham qoldirmadilar, balki ular ilm qoldirdilar. Demak, birinchi ahli ilmga meros bu ilm. Va ikkinchi meros esa xalqning xizmati, xalqning dardi bo'ladi. Qiyomat kuni Hazrat Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Allohning huzurida uzoq sajdaga ketadilar. Shunda u zotga aytiladiki, boshingizni ko'taring ey Habibim. So'rang, so'raganingiz beriladi. Shafoat tilang. Shafoat so'raganingiz shafoat qilinadi. Hazrat Payg'ambar alayhisolatu vasallam muborak boshlarini ko'tarib shunda ey Robbim, ummatim deganlar. Demak, ikkinchi meros bu ummatning dardi. Xalqning dardi, xalqning xizmati bo'ladi. Shuning uchun mana qariyb 15 asrdan beri dunyoga o'zining jilosini, o'zining adolatlik zinatini ko'rsatib kelayotgan dinimizda ulamolar doimo ilm tashvishi bilan birgalikda xalqning xizmatida qoyim bo'lganlar, fidoi bo'lganlar. Agar qayerdaki qurbon bo'lish kerak bo'lgan bo'lsa, ulamolar mana shu xalqning ozodligi yo'lida vatanning mustaqilligi yo'lida, ilmning sha'ni yo'lida qurbon bo'lganlar, shahid bo'lganlar. Dar haqiqat hozirgi vaqtdagi Pokistonning bosh muftiylaridan biri Taqi sohib deymiz, ustozni Muhammad Taqi Usmoniy hafizahulloh aytadilar. Devbandning Dorul ilmida dars bergan, juda ko'plab ulamolarga ustozlik qilgan Mavlona Muftiy Azizir Rahman quddisa sirruhu xalqqa xizmat qilishlikni o'zlarining bir ishlarida ko'rsatar edilar. U zot madrasaga ketishlardan oldin mahallalardagi yetim-yesir, yo'qsillar, yolg'iz beva bechoralarning eshiklarini oldiga kelib bugun men madrasaga ketyapman, shaharga ketyapman, sizlarga bozorlikdan nima kerak bo'ladi deb so'rar edilar. Kimdir uni, kimdir buni tayinlar. Mavlono darsdan chiqib mahallalarga qaytarayotganlar o'sha aytilgan narsalarni, bozorliklarni har bir aytgan odamni uyini oldiga, eshigini oldiga qo'yib ketar edilar. Hatto ba'zan shunday hol bo'lar ediki, masalan kimdir pomidor tayinlagan bo'lsa, siz kartoshka olib kelibsiz kabi mazmunda gaplar bo'lganda hech qisi yo'q, xo'p bo'ladi deb qaytadan borib shaharga tushib o'sha odamni, o'sha oilaning bozorligini to'g'irlab berar edilar. Mavlono Muftiy Aziz Rahman quddisa sirruhu xalqqa xizmat qilishlikni o'zlarida ana shunday yo'lga qo'ygan edilar va hokazo. Alloh rahmat qilgan bo'lsin, joylarni jannatning eng yuqori joylaridan qilsin. Marhum ustozimiz fazilatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari ham xalqimizning eng muhim kunlarida hijratdan vatanga qaytib, uning orasida xizmatda qoim bo'lib, xalqimiz xususan yoshlarimizning boshiga har xil oqimlar, har xil fitnalar, bir tomondan ommaviy madaniyat g'arbdan oqib kelayotgan yoki ichkaridan bid'at xurofotlar o'sib xavf solib turgan bir davrda xizmat qildilar. Men u kishining hayotlarini eslab kuzatib hazratimizning xalqqa xizmatlarida qanday fidoi bo'lganlarga o'zim guvohligimni bilaman va bunga tasannolar aytaman. Chunki u kishi bu yo'lda fidoi bo'ldilar.
hech orom topmadilar, faqat xizmat qildi. Xalqqa har tomondan xavf sof turgan balolarni oldindan anglab, ziyraklik bilan uni tushunib, xalqimizni undan ogoh qildi va to'g'ri yo'lni ko'rsatib ketdilar. Alhamdulillah, hozir mana istiqlolimizga bir necha yillar o'tib, ayniqsa bu yil davlatimizda juda ham katta ishlar bo'lyapti. Juda ham katta islohotlar, katta burilishlar sodir bo'lmoqda. Xususan diniy ma'noda, jumladan ta'lim sohasida. Ana shu vaqtda ham bizning vazifamiz mana shu xalqimizning ma'naviyatini shakllantirish. Sodda qilib aytadigan bo'lsak, davlatimiz rahbaridan boshlab, u kishidan tortib har bir mana shu vatanda istiqomat qilayotgan ahli vijdon, ahli insof bo'lgan kishining vazifasi xalqni ilmli qilish. Bir vaqtlar dunyoga ustoz bo'lgan xalqimizga mana shu darajani yana qaytarish. Xalqimizdan dunyoga mashhur ulamolarning ko'plab chiqishlari uchun hozir harakatlar ketyapti. Yaqindagina Birlashgan Millatlar Tashkilotida uning minbarida, u minbar dunyo minbari deyiladi. Muhtaram yurtboshimizni nutqlarini hammamiz eshitdik. O'sha nutqlarda butun dunyo musulmonlarini to'lqinlantirgan bir jumlalar ketdi. Bu jumlalarning biri vatandoshimiz Imom al-Buxoriy rahimahulloh edilar. U kishining asarlari, shoh asarlari Sahih al-Buxoriy edi. Biz shu vaqtgacha butun dunyo masjidlarida har jumada, har xutbalarda, xususan Haramayn sharifayinda ham, Makka va Madina masjidlarida ham Imom al-Buxoriyning yoki Imom Tirmiziylarning nomlari zikr qilinadi deb xursand bo'lib kelar edik. Alhamdulillah, davlatimiz rahbarini jasorati bilan dunyo minbarida ularning nomlari zikr qilindi. Bu bizga nimani ko'rsatadi? Bu bizga albatta sharaf, albatta faxr, lekin unutmaylikki, bu bizga katta mas'uliyatni yuklaydi. Katta mas'uliyatni. O'sha zotlarning bugun kundagi avlodining ahvolini, masalan, o'sha holga qaytarish, ilm darajasiga ko'tarish mas'uliyatni yuklaydi. Jamiyatni yuksaltirish uchun xizmat qilyapti har bir ahli ilm vatanimizda. Xususan jamiyat qachon yuksaladi? Jamiyat a'zolari yuksalsagina yuksaladi. Jamiyat a'zolari esa aqllari yuksalsagina yuksaladilar. Shuning uchun biz jamiyat a'zolarining, jamiyat ahllarining aqllarini yuksaltirishimiz, ularni aqllarini yuksaltiradigan kitoblar talqin qilishimiz, ustozimizning kitoblarini xalqimizga sharhlab yetkazib berishimiz, umuman xalqimizning kitobxonligini, kitobxonlik saviyasini oshirishimiz kerak bo'lib turibdi, bu bizning vazifamiz bo'lib turibdi. Jamiyat esa hammamizga ma'lumki, erkaklar qanchalik makon egallasalar, ikkinchi tomonda ayollar xuddi shunday makonni, maqomni egallashadi. Ayollarni ilmli qilmasdan turib, biz hech qachon ummatni, kelajakni ilmli qila olmaymiz. Shuning uchun Payg'ambar alayhisalom davrlaridan boshlaboq Ummul mu'mininlar yoki sahoba ayollar faolliklari evaziga ayollar orasida ilmiy majlislar tashkil qilingan. Ayollarni to'planishib ilm o'rganishlariga shaxsan Hazrati Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tomonlaridan sharoit yaratib berilgan. Va har bir davrda bu narsa bo'lgan, buni unutmasligimiz kerak. Hech qachon ayollarni to'planib Qur'on o'qishlar jinoyat bo'lmaydi, birodarlar. Biz buni yaxshi anglab olmog'imiz kerak. Endi hozir aynan ayollarni diniy ma'lumotini qondirish, ularning savollarga javob berish borasida Muslimat uz sayti juda ham tahsinga sazovor ishlar olib bormoqda. Yaqin kunlarda bu saytning faoliyatini boshlaganiga 10 yil to'ladi, inshaalloh karim. Men mana shu mavzu nuqtai nazaridan bu saytning rahbariyatini ustoz zoda Odinaxon domlamizni va u kishining yordamchi shogirdlarini va barcha xodim va xodimalarini va Muslimat uz
saytining muxlislarini 10 yillik faoliyat xursandchiligi, shodiyonasi yoki bayrami bilan tabrik qilaman. Ularni fidokorona olib borayotgan dinni sofligini o'rganish, xususan ayollarga dinimizning sofligini yetkazish borasidagi xizmatlariga tahsinlar aytaman. Va yana ham bu xizmatlarini rivojiga Alloh subhanahu va taolodan barakalar tilab qolaman. Muslimat o'z saytining faoliyatida biz bevosita marhum ustozimiz Hazrat domlamizning shijoatlarini, u kishining ruhiyatlarini yoki dinimizga, uning ta'limiga, ixlosga bo'lgan ruhiyatlarini kuzatamiz. Parvardigor subhanahu va taolo bir vaqtlar butun dunyoga bizning millatimizni, xalqimizni ustoz qilgan mana shu vaziyatni yana qaytarib bersin. Xalqimizdan dunyoga mashhur muttaqi ulamolarning ko'plab chiqishlarini, dunyo minbarlarida turib ilmiy bir ishlarini o'qishlarini mana shu darajaga yetib borishimizni Parvardigor subhanahu va taolodan tilab qolaman. Va shu yo'lda Muslimat o'z sayti xodimlari, rahbariyati, hamma muxlislariga Parvardigor subhanahu va taolodan bir ilmiy ravnaqlar, ilmiy barokatlar tilab qolaman. Vatanimiz sog' bo'lsin, dinimiz salomat bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.